Assalomu alaykum. Yana men efirdan Iqbola. Hozir men sizlarga faqat ayollar uchun ko'rsatuv tayyorladim. Ayollar menstruatsiya vaqtida ishlatadigan olviz haqida. Koreya olvisi, paxtalik, haqiqiy natural toza olviz. Koreya bonida 11240 donasi. Mana bu ham 11240 donasi. Bu ham 11240 dona. Hozir bularni ochib ko'ramiz. Undan oldin men sizga tushuntirib o'tishim kerak. Ayollar olvisi qo'yganingizda shamollashi birinchidan tortib oladi. Qizitadi. Qizitib shamollash tortib oladi, videlenadan tortib oladi. Ayollar avratini issiq qilib shamollash shunday tortib oladi. Keyin eng qizig'i umuman hid degan narsani o'zi yo'qolib ketadi. Ayollarni avratini hidini yo'qotadi, shamollashini oldini oladi. Mana bunaqa oq suv kelayotgan videlenani tortib oladi. Keyin undan tashqari pentirayno deydi. Hozir ko'rsatib o'taman. Mana bu. Ko'rdingiz? Yana olib ko'raman. Bu ikkinchisi. To'rt dona bor ichida. Hammasi bo'lib 40 dona. Yana hozir bittasini sizga olib ko'rsatib ko'raman. Ko'rinishi mana bunaqa holat. Yumshoq. Silliq. Qog'ozi anaqasi yo'q umuman. G'ichir-g'ichir klyonkani ovozi ham yo'q. Klyonkani umuman anaqasini o'sha topa olmaysiz. Chekkalarini ko'rganingizda juda ham zo'r, material silliq va klyonkani umuman anaqasi yo'q. Ochib ko'ramiz. Уже хид уже тарқа бўлди. О! Медицинска ҳақиқий спирт хиди бору. Спирт иккигин атргулли хиди. Кўрсангиз кўришдим мен бунақа ҳолатда. Мен бунақа ҳолатда. Бу ораларига қон тушгандан сўнг, қон ёмсан виделени ёпишгандан сўнг ичига киргизиб боради умуман. Ichiga kirgizib boradi. Chekkadagiga umuman chiqarmaydi. Chiqarmaydi. Pentirayno bo'lgandan keyin orqasini ko'rsataman hozir. Orqasini ko'rishmi bunaqa holat? Oldini ko'rinishmi bunaqa holat? Bu eng kichkinasi. Eng kichkinasi haqiqiy paxta. Avratingizga qo'yganingizdan keyin ikki tomonni umuman shilmaydi. Shilsa chaqa bo'ladi, o'rni dog' bo'lib qoladi. Ayollarni avrati yuzidan toza bo'lish kerak, yuzidan tiniq, yuzidan oppoq bo'lish kerak. O'shaning uchun men bu olvisni ishlatishingiz kerak. Klyonka bo'lmaganligi uchun umuman siz avratingizga qo'yganingizdan keyin bir hech narsa sezmaysiz. Videlenani tortib oladi, qonni ham tortib olgandan keyin teriga qonni yopishtirmaydi. O'zi boricha saqlab qoladi, tashqariga chiqarmaydi. Tashqariga chiqarmasdan o'z holicha qoladi rangi. Undan tashqari qo'yganingizdan keyin shamollashlarni tortib, qizitgandan keyin o'sha hidi ham yo'qoladi, ayol kishi navratini hidi yo'qoladi. Qo'yganingizdan keyin ikki tomoningiz shilinib qolmaydi. Shilingan joylari umuman dog' bo'lib qoladi degan miniyani umuman yo'qoladi. Ayol kishini olvisni tuzuqrog'idan ishlatish kerak. Nimagaki, agar olvisni tuzuqrog'idan ishlatmasangiz, ayol kishida bepushtlik kasalligi ko'proq kelib chiqadi. Sanitariya gigiyenasiga noloyiq olvislarni, har xil olvislarni qo'yib, qanaqa olvislar bor bilasizmi? Olvislarda shunaqa orqasi klyonkada, undan tashqari qo'yganingizda ikki tomoningizni shilib qo'yadi. Keyin chaqa bo'ladi, u ketgandan keyin dog' bo'lib qoladi o'rni. Uni tuzatish juda ham qiyin narsa. Qon tashqariga chiqishi boshlanadi, lekin bunda qon umuman tashqariga chiqmaydi. Mana shu materialni o'zi qoladi. Oppoq bo'yicha qoladi, qonni umuman tortib oladi. Qonni juda ham qon ko'p yeydi. Keyin men hozir men bu o'rtanchasini ko'rsataman. Ichida buni ham ichida 4 dona. Buni ham ichida 4 dona.
Bir, ikki, ha, ikki, to'rt dona. A, to'rt dona ichida. Keyingisini olmasam ham bo'laveradi. Hozir men ko'rsatib o'taman. O'rtanchasini ko'rsatib o'tdim. Deyarli o'rtanchasi bilan kichkinasi, kattasi deyarli bir xil. Mana bunaqa holat. Materiali toza bo'lganligi uchun g'ichirakam anaqa umuman yo'q, kim yopdi? Nejni, materiali ham zo'r, paxtadan bo'lgan, klyonka umuman yo'q. Endi ochib ko'ramiz. Obdi. Tadam, mana bunaqa holat. Orqasi mana klyonkasi. Keyin ko'rinishi mana bunaqa holat. Mana. Mana bu o'rtasida klyonkasi bor. Bu o'rtancha kunduzgilik. Olganimizda ikki tomonda mana bunaqasi bor. Turisigizga mana bunaqa. Keyin mana bunaqa qilsangiz yopishadi. Eng qizig'i ayollarni sal anaqasini, kayfiyatini ko'tarish uchun atirgullarning rasmi bor mana bu yerda. Bilinar bilinmas atirgullarning rasmi bor ko'rsangiz. Keyin atirgullarning rasmi bor, bu tarafda mana to'r burchak u klei bor. Keyin haqiqiy paxta. Ulan bo'z ana chit borku, yumshoq chit. Mana bunaqa yumshoq qanaqadir odamni shundoq tanasiga yoqadigan yumshoq chitga o'xshagan material bor-ku. O'shandan qilingan, klyonka umuman yo'q. G'ichir-g'ichir klyonka umuman yo'q. Kegimda ko'rganimizda yumshoq odam tanasiga shundoq botganda ayollar maza qilasiz. Qizitadi, qizitib shamollash mana bunaqasiga tortib oladi. Ayol kishini avratini hidi umuman yo'qoladi. Umuman zo'r. Ha, deb menda vizileniya ko'p kelyapti. Menda u shamollashim juda ham ko'p degan anaqa ishlayvermaysiz. Bolnitsaga borib vizileniya ham ko'p kelyapti, unga qarab dori ichishim kerak deb o'zingizni qiynamaysiz. Juda ham zo'r, zo'r mana bunaqa dorilik olvez juda ham zo'r. Ishlatsangiz yaxshi ko'rib qolasiz. Ko'chalarda bunaqa olvezlarni topish juda ham qiyin. Birinchidan, ikkinchidan klyonkalik, klyonka ishi orqasi klyonkalik bo'lgan olvezlardan ehtiyot bo'ling. Ko'proq ayol kishilarni bepushtlikka, tezroq shamollashga, har xil qanaqa infeksiya kasalliklarini ko'proq keltirib chiqadi. Klyonkali ofislarni, olvezlarni ko'rsangiz, klyonkali olvezlardan hammasi ayol kishining avratini qoraytirib yuboradi. Lekin bizda ayollarning avratini qoraytirmaydi, qonini tanaga yopishtirib qo'ymaydi. Bundan tashqari shamollash tortib oladi, vizileniya kelishini yo'qotadi. Har doim vizileniya kelyotganda shundan bitta bir hafta qo'yib ko'ring. Umuman vizileniyangiz uning kelishini yo'qolib qoladi. Umuman asar ham qolmaydi. Bir oyda bir marta ishlatasiz, bir oyda bir marta bemalol sotib olib iste'mol qilishingiz mumkin. Bu iste'molchilarni eng yaxshi ko'rgan ayollarni polvisi hisoblanadi. Bu kichkina. Kattasi ko'rishman bunday holatda. A boya bitta bir tomonni yopishtirib qo'yadim. Mana. Ayollarni bir tomoniniki. Katta o'rtanchasi bu. O'rtanchasi bu. Mana bu kichkinasi. Juda ham zo'r. Tavsiya qilaman, oling 40 donasi 11200. Yana o'rtanchasini 40 donasi 11200. Kattasi tungisi 12000. Ichida 40 dona. Deyarli hamma joyda ham juda ham arzon. Tavsiya qilaman, oling. Bu hech qancha bir oyda bir marta ishlatadigan ayollar uchun hech qancha pul emas. Har holda ishlatganingizdan so'ng eng muhimi, eng asosiysi shamollash oldini oladi, vizileniyangizni hadib kelishini yo'qotadi va avratingizni hidini kelishini umuman yo'qotadi. Sog'lom qiladi. Bundan tashqari avratingizni qorayib qolishi, yo'msam chaqa bo'lib qolishini oldini oladi. Juda ham yaxshi.